Mana Yinbazar asoschisi Omatil aka va Ulug'bek Qodirov. Ruslan aka. 6 oy davomida hamkorlik qildingizlar, o'sha qanaqa fikrda qoldingiz? Biz Ulug'bekdan zo'r rezultat oldik, baraka topsinlar. Mana o'zlari ham pollik Yinbazardalar. Nima desam ekan, 6 oy davomida birgalikda hamkorlik qilib keldik. Shaxsan men o'zimni yoqdi. Muhimi qimmat brend demas ekan, muhimi borligida va hamyon bo'lligida. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Klassikiy sportivniy, повседневный kiyimlarni ham bozordan olishingiz mumkin.